Assalomu alaykum, Shiddat Group kompaniyasini YouTube kanali a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun sizlar uchun 2026-yilni yangi modellardan birini tayyorlab qo'ydik. Bu tritsiklimiz o'ta noyob tashqi ko'rinishiga 100 bitta baho berasiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sababi noyob texnikalarni hamyonbop narxda xarid qilish uchun hoziroq bizni kanalimizga obuna bo'ling. Ko'pchilik obunachilarimiz videoni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lishadi. Eng zo'r texnikalarni birinchilardan bo'lib faqat bizda sifatli mahsulotlarni hamyonbop narxda xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Ko'pchilik yaqinlarimiz esa videoga like bosmasdan, bizga obuna bo'lmasdan ko'rishar ekan. Albatta obuna bo'lib qo'ying, sifatli mahsulotlarni taqdim etishda davom etamiz. Bu galgi tritsiklimiz boshqalardan ancha farq qiladi. Дуга si oldi yon taraflari kattalashgan, tormozlari жидкость tormozli, сакодиска, mana bunaqangi baraban колодка da, balonlari ham широкий balon bo'lgan, 12 ga 300 balonlar o'rnatilgan. Farlari qo'shimcha farlar qo'yilgan, led farlar tunda harakatlanishda, uzoq yaqinni yoritishda judayam qulay bo'ladi. Bu model bilan siz bog'chaga, bozor o'chariga, do'konga, ishga, qolaversa masjidga chiqib kelishga judayam zo'r model. Bu modelimizni yana bitta qulayligi, mana bunaqangi orqa tomonda silindrlari bor. Bu silindr orqaga bir kishi o'tirsa bo'ladi, mana bunday yotib turadi. Oldida qo'shimchasiga telefon qo'yadigan joylari, telefonni подставка si, MP3si bor, radio, magnitofon bemalol ulasa bo'ladi. Пониженный повышения lari bor. Akkumulyatorlar soni naqd 5 ta, 35 amperli, qo'shimchasiga kaska, зарядник, yon oyna, полик, nimchalari hammasi bor. Faqatgina bitta kamchiligi, bitta yaxshigina shofyor talab qilinadi. NFC kartada harakatlanadi. Mana hozir yoqib ishlatib ko'ramiz birgalikda. NFC kartasi, mana NFC kartani monitorga shunday tekkiziladi. Yondi. Tabloda скорость lari, zaryadini foizi, yurish tezligi hammasini ko'rsatadi. Pultda ham yonadi. O'chish vaqtida yana bitta mana shu NFC kartani shunday tekkizsangiz o'chadi. Texnologiya degan joyi mana shu yerda. Pultda ham yonadi mana. Kalit bilan harakatlansa ham bo'ladi. Farlari, yon chiroqlari. Orqa stoplari ham juda ham chiroyli. Signal ham naq Merz signal turibdi ikkita. Kolonkasi. Пониженный повышения si, qo'l tormozlari, oyoq tormozlari ham bor. Qo'ldagi tormoz ham mana bunaqangi parkovka rejimga kiradi, mana. Har xil ranglari bor. Qora, мокрый asfalt, dakman blue, noyob rangchalari bor. Orqa yukxonasini orqa tarafi ochiladi. Bunaqangi eng zo'r modellarni faqatgina bizdan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Sifatli mahsulotlar, noyob texnikalar hamyonbop narxlarda. Bu modelimizni narxini maxsus mijozlarimiz uchun, doimiy mijozlarimiz uchun chegirma tarzida qo'yamiz. Kafolat muddati naqd 1 yil. Orqa qismida mana bunaqangi дуга lari bor, yon qismida ham дуга si bor. Sifati mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Buni narxini 8 million 900 ming so'm qilib qo'ydik. 55 kodi bilan 594 94 raqamlarimizga hoziroq bog'laning. Yetkazib berish Buxoro viloyatida xaridorlarimizni xursand qilishda davom etamiz. Bizni manzil Buxoro tumani Galosu shahrida joylashgan. Qolaversa Jondor tumani Buxoroda Qorako'l tumanida qo'shimcha filiallarimiz mavjud. Barcha filiallarimizdan xarid qilishingiz mumkin. Tanlovda va manzilda adashmang. Sifatli mahsulot, hamyonbop narxlar, tashqi ko'rinish afzalligi faqatgina Shiddat Group kompaniyasida.